NetBlocks guruhi tomonidan turli mamlakatlar iqtisodiyotiga internet yoki alohida xizmatlarni blokirovka qilish orqali yetkaziladigan moliyaviy zararni miqdorini hisoblaydigan bir elektron kalkulyator ishlab chiqarilgan. Bu haqda Daryo.uz sayti xabar beryapti. Demak, O'zbekistonda Facebook va YouTube agar bloklanadigan blok holatida bo'lsa, O'zbekiston iqtisodiyotiga bir oyda 300 ya'ni 400 milliard so'm yoki 46 million dollardan oshiq zarar yetyapti O'zbekiston iqtisodiyotiga, bu NetBlocks guruhining aytishicha. Solishtirish uchun agar misol keltiradigan bo'lsak, Navoiy viloyatining 2018 yil yakuniga kelib mahalliy byudjetiga tushumlarning erkin qoldig'i qariyb shuncha bo'lgan, ya'ni 400 milliard so'mga yetgan. Ya'ni bu O'zbekistondagi eng boy viloyat va davlat dotatsiyasida o'tirmaydigan bir viloyatning bir yillik daromadiga to'g'ri kelyapti. Avvalo, Firuz, siz shu xabarni ko'zingiz tushgan bo'lsa, bu raqamlar qanchalik asosli deb o'ylaysiz? Ya'ni bir oyda 46 million dollar zarar O'zbekiston iqtisodiyotiga. Endi men o'sha raqam bilan tanishib chiqdim. U resurs tomonidan qanaqa algoritm asosida hisoblab chiqqanini bilmadim, lekin iqtisodiy tomondan bu zarar mas'ul, lekin ishlab topilmagan pul deb aytardim. Sababi o'sha Facebookda kuzatdim, ba'zi bir populist odamlar chiqib gapirishdiki, bir oyda o'sha O'zbekiston hukumati 46 million dollar pul xarajat qilar ekan blok qilish uchun deyildi. Yo'q, u resursda unaqa deyilmagan, ya'ni 46 million dollar atrofidagi pul ishlab topilmagan. Ya'ni ijtimoiy tarmoqning rivojlanishi, bugungi kunda o'sha ijtimoiy tarmoqning ishlab turishi, ijtimoiy tarmoq orqali reklama oldi-berdining rivojlanishiga olib keladi. Reklama maydoni rivojlangan sari, demak, tovar oldi-berdisi ko'paygan sari, pul aylanmasi ko'paygan sari, o'z-o'zidan soliq, boshqa-boshqa ish o'rinlari iqtisodiyot uchun foydali bo'ladi, ya'ni ma'lum bir summa, 46 million yoki balki undan kamdir, balki undan ko'pdir, qanchadir summa topishga bu to'sqinlik qildi desak ham bo'ladi. Ya'ni bu ko'rilgan zarar emas, bu ishlab topilmagan pul deyish mumkin. O'zingizni misolingizda ayta olasizmi? Siz asahi.uz internet do'koniga asos solgansiz va shu bilan birga Facebooklarda ham juda ham bir faol o'z reklamangizni yuritardingiz. Sizning savdoingizga qanday ta'sir qilyapti blog, ikki saytning bloklanganligi? O'zi asosan Asahi.uz internet do'konimi asosiy marketing kanali shu Facebook, Instagram, o'sha YouTube bo'lgan, chunki xohlagan kichik biznes dastlabki bosqichda unda marketingga alohida byudjet yo'q. Bugungi kunda o'sha ijtimoiy tarmoqning ustunligi u hech qanday byudjetsiz yoki kichik byudjet bilan o'zini xalqqa tanitish imkonini beradi. Qulayligi bu kichik biznes uchun juda qulay va shu orqali o'sha Asahi.uz internet do'konini rivojlantirganmiz, ayni ijtimoiy tarmoqdagi reklamalar orqali. Facebook ishlamay boshlagandan keyin bizda savdo o'rtachaga adashmasam 40% atrofida pasayib ketdi va o'sha saytga kiradigan auditoriya ham pasayib ketdi va endi biz hozir bir necha kishi ishlaydigan o'rta holdagi firmaga aylanganimiz uchun, masalan, bizda marketingga alohida katta miqdorda byudjet qo'yilgan. O'sha marketing byudjetini boshqa yo'nalishlarga yo'naltirishga to'g'ri keldi. Masalan, televideniya bilan shartnoma qilib televideniya orqali berdik. Yoki bo'lmasa Telegramga ko'proq reklama berdik, Instagramga ko'proq e'tibor qaratdik, sababi Instagram ishlab turibdi, turli xil bloggerlar orqali ishlashga harakat qilib ko'rdik, turli xil saytlarga berdik. Endi bu o'sha soliqda to'laydigan ma'lum bir daromad olib turgan stabil nima uchun? Kichik biznes uchun, masalan, hech qanaqa byudjetsiz chiqib bitta tort pishiradigan uyda bir kichkinagina tadbirkor ayol Facebookda qaysidir guruhlarda tekin reklama qilib ishlab turgan bo'lsa, ular uchun albatta bu sezilarli zarar deb o'ylayman. Va yana bir tomoniga e'tibor berish kerak, reklama instrumenti sifatida Facebook juda foydali, juda qulay instrument. Sabab Facebookda targeting, ya'ni o'sha maqsadli reklama juda qulay qilib qo'yilgan. Unda auditoriyani tanlash, pullik reklama yo'qilganda, masalan, ma'lum bir auditoriyaga uning qiziqish doirasidan, jinsidan, yashab turgan hududidan, yoshidan, hatto daromadlardan kelib chiqib ma'lum bir auditoriyaga reklama yo'naltirish mumkin. Bunaqa algoritmlar, bunaqa imkoniyatlar albatta Telegram yoki boshqa saytlarda bunaqa imkoniyatlar yo'q. Demak, shu tomondan Facebook qulayroq. Biz reklama byudjetini ko'paytirganimiz va reklama kanallarini boshqa kanallarga ko'proq e'tibor berganimiz evaziga savdodagi farqni yo'q, hatto plusga ham o'tib ketdik, lekin dastlabki bosqichda bu bizga albatta bildirdi.